Malika Anastasiya. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Katta changalzorlar orasida Tanzonga degan qirollik bo'lgan ekan. Tanzonga ismi Boris bo'lgan yovuz qirol tomonidan boshqarilardi. Uning qirolligidagi odamlar juda baxtsiz bo'lib, ulardan undiriladigan bojlar haddan tashqari ko'p, askarlari zo'ravon va hech kim so'z erkinligiga ega emasdi. Biroq hamma vaqt ham bunday bo'lmagan. Adolatli qirol Rubin hukmronlik qilgan davrida Tanzonga baxtli va tinch qirollik edi. Qirol o'z fuqarolariga bag'oyat mehr qo'ygan bo'lib, mamlakatdagi odamlarning hayoti yaxshilanishi uchun u doim turli strategiyalar ishlab chiqar va turli usullarni muhokama qilardi. U nafaqat yaxshi qirol, balki ajoyib turmush o'rtoq va ota ham edi. U o'z ayoli va ularning yagona farzandi Anastasiyani juda ham yaxshi ko'rardi. Hamma narsa o'z joyida bo'lgan bir vaqtda, o'sha paytda qirol armiyasi generali bo'lgan Boris bir kuni unga qarshi isyon ko'tarishga qaror qilibdi. Qirolga qarshi chiqish uchun u sekin-asta, juda ehtiyotkorlik va mulohaza bilan vazirlar hamda askarlarga ta'sir o'tkaza boshladi. Buning uchun unga ko'p vaqt kerak bo'lmadi. Sababi Boris o'z manfaati yo'lida ularning ochko'zligidan foydalandi va qulay payt bo'lishi bilan u qirol va qirolichani qo'lga oldi hamda ularni olib borib zindonga qamab qo'yishlarini buyurdi. "Sen shunchalik sotqinmiding? Yo'q. Endi men mamlakatning yangi hukmdoriman. Men buyuk qirol Boris." Anastasiya, qoch. Askarlar, malikani qo'lga olinglar. Askarlar malikaning ortidan yugurib ketdi. U o'sha paytda atigi 5 yosh edi. Ammo hayratlanarli ravishda qizaloq ko'zdan yo'qolib, uni hech kim topa olmadi. Malika xuddi osmonga uchib ketgandek g'oyib bo'lgandi. Kunlar o'tdi. Askarlar esa uni topa olmaymizmi-kin deb tashvishlanar edi. Ular o'zaro muhokama qilib, mamlakatga qaytishdi va Borisga shunday dedilar. Janob oliylari, Malika daryoni kechib o'taman deb suvga cho'kib ketdi. Ajoyib-ku. Rubinning yagona merosxo'ri ham endi yo'q. Endi qirollik menga tegishli, faqat menga. Men sen bilan faxrlanaman, Anna. Mashg'ulotlar nihoyasiga yetdi. Rahmat sizga, ustoz. Esingda tursin, Anna. Qachonki senda shubhalanish paydo bo'lsa, shunchaki ko'zlaringni yum va nafas ol va nafas chiqar. Albatta, ustoz. Men buni yodimda tutaman. Yaxshi. Endi sen Tanzongaga borishga tayyorsan. Qizaloq, savatingda nima bor, a? Shunchaki singlim uchun bir nechta olma xolos. Unga olmani nima keragi bor? Qani menga berchi. Yo'q, bermayman. U juda ham och. Iltimos. Qanday haddi sig'di? Hozir men seni. Voy! Kichkina bolani qo'rqitish uchun shu gavdang va kuchingdan foydalanyapsanmi? Haqiqiy erkak. Sen kimsan? Yo'limdan qoch. Voy! Yetar. Bechora odamlarga nisbatan zo'ravonlik qilishni bas qil. Qirolinga borib, uni vaqti yetib kelganini ayt. Askar qochib ketdi. Anastasiya qizchaga qaradi va ortga burilib ketmoqchi bo'lib turganida qizaloq dedi. To'xta, sening isming nima? Siya. Voy! Sen super qahramonsan, Siya. Super Siya. Endi uyga bor, qizaloq. Va shunday deb Anastasiya g'oyib bo'ldi. Qo'yel!
tez orada odamlarni qutqarish uchun kelgan Anastasiya haqida hamma gapira boshladi. Qirollikdagi odamlar va nihoyat xalaskor paydo bo'ldi deb o'ylashayotgan edi. U kim ekan? Men bilmayman. Uning yuzini ko'ra olmadik. Bu paytda u bolalar taqlid qiladigan inson bo'lib ulgurgandi. Voy, qara, men super siyaman. Qirolning oldiga bor va unga uni vaqti yetib kelganini ayt. Va tez orada super siya haqidagi yangilik qirolga ham yetib bordi. Kim ekan u super siya? Va mening askarimga shikast yetkazishga bu yigitning qanday haddi sig'di? Janob, u qiz bola, qiz. Mening gapimni bo'lishga qanday jur'at qilmoqdasan? Voy, yo'q, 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 janob oliylar. Biroq u o'g'il bola emas, balki qiz. Super siya, qiz bola. Qiz bola? Sen mening qirolligimda bir qiz bola shunday katta tartibsizlik keltirib chiqardi, demoqchimisan? Vazirlar va Boris gaplashishar ekan, shunchaki nom uchun saqlanib qolgan jamiyat farovonligi vaziri janob Haruto qoshlarini uchirdi. Gapingizni bo'layotganim uchun uzr, qirolim. Biroq agar vazir Rang uning qachon paydo bo'lishini aniq ayta olganida, biz unga qarshi o'z harakatlarimizni rejalashtirishimiz uchun juda katta yordam bo'lar edi. Qo'shilaman. U faqat quyosh botganidan so'ng paydo bo'ladi. Hech qachon ochiq kun mobaynida kelmaydi. Kecha askarlarimizdan biri tush paytida bojlarni yig'ib yurgan mahal o'sha askarni kimdir kuzatib, ta'qib qilayotgandek tuyuldi. Lekin hech narsa ro'y bermabdi. Ammo kechqurun yig'ilgan boj pullarini olib saroyga ketayotgan vaqtida unga hujum qilinibdi hamda uni bog'lab tashlab ketibdi. Oxirgi haftalarda juda ko'p askarlarimizga bosqinchiliklar uyushtirildi. U qiz sizning boshqaruvingiz a'zosi bo'lgan har qanday odamga hujum qilmoqchiga o'xshab ko'rinmoqda, janob oliylari. Janob Harutaning yuzida qandaydir istehzoli kulgi paydo bo'ldi. O'sha kuni kechasi shahar maydonining avloq ko'chasida ketayotgan bir vaqtda janob Haruta uning ortidan kimdir borayotganini his etdi. U kulib qo'ydi. Janob Haruta bir zumda qizning qo'llarini mahkam ushlab uning ko'zlariga qaradi va tabassum qildi. Anastasiya o'zini yo'qotib qo'ygandi. Malika Anastasiya. Sen kimsan? Meni ismimni qayerdan bilasan? Katta ayiq. Ko'zlaring pastida katta ayiq yulduzlar turkumi shaklidagi tug'ma xol bor edi. Anastasiyaning qoshlari chimirildi-da, shu zahoti shamoldek tez harakatlandi. U endi janob Harutani ham yerga yiqitgandi. Akam seni yaxshi o'qitibdi. Anastasiya hayratda edi. Sen qochib ketgan kun mening akam Michiko ham Tanzongani tark etganda, o'shanda menga akam seni qutqarib olgan bo'lsa kerak degan o'y kelib qolganda, vaqt o'tib men bu o'yni miyamdan chiqarib yubordim. Ammo yaqinda Super Siya va uning qirol boshqaruviga qarshi adovati to'g'risidagi gaplarni eshitishni boshlaganimdan beri o'sha eski o'ylar yana qayta paydo bo'ldi. Anastasiya o'rnidan turdi. Janob Haruta ham. Maqsadingiz nima? Nega bu yerdasiz? Michiko va men qirol Ruben va uning oilasini so'nggi nafasimizgacha himoya qilishga ont ichganmiz. Biroq Boris hammasini juda mug'ombirona rejalashtirgan ekan. Qirol va qirolicha hibsga olingan vaqtda menga yoki Boris tarafiga qo'shilish yoki o'z jonimdan voz kechish taklif qilindi. Men agar men tirik qolsam va ozodlikda bo'lsam, bir kun kelib ularni qutqara olishim mumkin deb o'yladim. Shuning uchun men Borisning safiga o'tishni qabul qildim. Biroq mening niyatlarimdan akamning xabari yo'q edi. Shu tufayli u sen bilan birga mamlakatni tark etdi hamda menga sizlarning yashab turgan joyingiz haqida umuman aytmadi. O'sha kundan buyon men qirol va qirolichani ozod etish uchun turli yo'llar izlab keldim. Biroq bunday yo'llar topilmayotgan edi. Sen kelmaguningga qadar men otam va onamni zindondan xalos etmoqchiman. Agar siz rostdan ham ularga sodiq bo'lsangiz, unda buni isbotlashni vaqti keldi. Menga aytingchi, saroyda shovqin solmasdan Borisni oldiga qanday borishim mumkin? Men unga yetkunimcha askarlar ota-onamga shikast yetkazib qo'yishlarini istamayman. Menda bir ajoyib reja bor.
جناب خروت آناستاسیاگه باریس هر دایم عسکرلر تامانیدن قورقلانیشینی یل داوامیده فقط بر مرتبه بوندن مستثنا حالت بارلیگینی یعنی او مملکت فقرالار اوچون قراللیک اوستیدن حکمرانلیک قیلیشینی تئاتر صحنسی صفاتیده کورساتیب بریشینی چوشونتیردی باریس هر یل آدملرگه مملکتنینگ بویوک حکومداری اینن او ایکنلیگینی اسلاتیب توریشینی یاقتیرار ایدی باریس صحنه اثریده اوزینی اوینر اما او اوزینی بویوک جنگچی و التفاتلی یتکچی صفاتیده کورساتاردی صحنانی هم اونینگ اوزی اوچیب برار و کینچلیگ باشقا اکتورلار قوشیلاردیلر جناب خروت آناستاسیاگه صحنه اثری اوتکازیلادیگان کون و وقتی حقیده ایتدی آناستاسیا جیلمایب قویدی و بر نیچه کن اوتوب تئاتر کنه یتیب کلدی آدملر خوخلمستن صحنه آلدیگه یغیلگندیلر وزیرلر و ریسرلر آلد قطارلرگه اوتیریشدی دومبرالر چالینیب پرده آچیلگن وقتده تاماشابینلر جوده هم حیرتلنرلی حالتنینگ گواهیگه ایلانیشدی نیمه باریس باغلنگن حالده یرده یاتر تختده ایسه آناستاسیا اوتیرار ایدی بو تئاتر صحنسینینگ بر قسمیمی هی آخر بو سوپرسیا و تیزده بوتون زال پیچرلشلر بلند تولده اوشه وقته جناب خروت صحنه کوتارلب دیده و نهایت باریس حکمرانلیگینینگ انتخاسه خانملر و جنابلر من سیزلرگه یوقالیب قالگن ملیکمیز و تختنینگ قانونی میراسخورینی تانیشتیرماقچیمن ملیکه آناستاسیا آلمان قوانچتن قیچقیریشنی باشلادی فایل! هی! بزنی ملیکمیز! بزنی ملیکمیز! اورا! بس قیلینگ! بزنی قرالمیزنی اسیرگه آلیسن بز ایسه جیم قراب اوتیرامیزمی قوروقچیلر بارینگ روبین و اونینگ ایالی ساقلانایوتگان قاماقخونانی قورشاوگه اولینگ اگر سن قرال باریسنی قویب یوبورمسنگ اونده بز سنینگ آتاناینگنی قتل ایتامیز مرحمت اورینیب کور اوشبو زالنی بارچا ایشیکلاری تاشقاریدن قولفلانگن و بس گپلاشیدگان بر پایتده منی اتم و آنم قاموقدن آزاد قلنموقده نیمه قوراللرینگیزنی چوریب اولارنی اوزاقروققا اولاقتیرینگ ایلوجسیز قولگن اسکرلر و وزیرلر خوددی شونده ایتیشدی آناستاسیا خوشتک چالدی سن منی آلدادینگ بوندی قیلماسلیک کرک ها سن قندی قیلیب قوراللیکنی ایگالاب اولگانینگنی اسلاتیب قویایمی سینینگ آرتینگدن مینینگ اوزم بارسم بولرکن مینینگ این کتتا خطایم بر قز بالا مینگه زیان کلتر آلمیده دیب اویلگنم میکن شنقه بو سینه اولکن خطاییم ایده شنده ای قلب باریس و اونینگ آدملر قماق قالنده آناستاسیا آتانسنه قدکرده جناب خروت اوز اکسی بلن قیته اوچرشده و کرالیک اخالسه ین شاد و خرم ایده ملیکه آناستاسیاگه تانزونگانی یانگی حکومداری صفتیده تاج کیدیرلدی. اونین حکومرانلیگی داورده آدملر یانه خورسند و بختلی حیات کچیردیلر. کون داوامیده آناستاسیا قانون و ترتیبلر ارقالی قرار قبول قیلیب، مهربان و التفاتلی باشقاروچی بولر. اما قویاش باچیشی بلن او چوقور نفس آلیب، قراللیکنینگ قاراقونگو کوچلاریگه سوپر قهرمان، سوپر سیا صفتیده یول آلاردی. Come on.